Bu obzorimizda Faberlic kompaniyasini Morozko sivorotkasi bo'ladi sochlar uchun. Bu sivorotka nima qilib beradi? Bu pitaniya qilib beradi, oziqlantirib beradi va himoyalovchi effekti bor. Buni ichida maslo dikой moroshki bor. Buni ichida yog'i bor. O'sha dikой moroshki mana shu nimani yog'lari bor. Mana shu o'simlikda moroshkani. И mana bu pitaniya qilib beradi, увлажнять qilib beradi sochlarni и защита qiladi от негативного воздействия окружающей среды. Mana har xil mana hozir ko'chada mana changlar, har xil kirlardan nima qiladi, himoyalab beradi. Ham bu mana qanday buni foydalanish kerak? Равномерно распределить по влажным волосам, уделяя особое внимание поврежденным участкам. Mana shuni surkaladi. Способ применения birinchi navbatda mana распределять qilinadi. Влажный mana nam sochlarga, keyin esa shu uchastkalarga qayerda mana nima bo'lsa, nima to'kiladigan joyi yoki mana например mana konchiklari hali gullab ketgan sochlarga ham juda ham zo'r nima qiladi, подходить qiladi. Hozir men buni ochib ko'rsataman. Mana shunaqa tyubikda bo'ladi. Hozir test qilib ko'rsataman mana. Mana shunaqa do'qda keladi. Narxlari ham juda ham arzon va hamyonbop. Mana shunaqa konsistensiya bo'ladi. Mana hozir hidlarini ko'ramiz test qilib. Hidlari zo'r ekan, menga yoqdi. Hidlari вообще zo'r. Ham shirin, unaqa слишком shirin ham emas, juda ham xuddi atir parfyumdaqa. Hidlari menga juda yoqdi. Mana shu sivorotkani bemalol foydalansa bo'ladi. Ham narxlari juda arzon, qimmat emas. И качественный. Rossiyskiy kompaniyaniki, boshqa kompaniyalardan ancha afzal turadi. Zo'r. O'zim testdan o'tgan, klientlarim testidan o'tgan, zo'r tavsiya beraman.